Başlayalım. Ben ismim Bigzat. Familiyam Tursunov. 1993 yılı. Çüstümen'de toplayacağım ben. 2014 yılda Namangan Davlat Üniversitesi'ne okuş ekleyeceğim ben. Niye aynen Rus tülü? Acayip savol buldu. Aslında talabalıkka kadem koyduğumda Rece'de uxtuvchilik qilish bo'lmagan, başka Rece bo'lgan. Rus tülü yönelişige o'tib ketishim bu o'zi taqdir taqazosi bilan bo'lgan. Ya'ni kutilmagan vaziyatlar va birdaniga o'zim ham kutmagan holatda o'zgarib ketib qolgan. Albatta, o'zimdan yoshi katta o'quvchi kelganda xursand bo'laman avvalambor, chunki rus tilini o'rganishga kelganda yoshi katta bo'lsa ham o'rganish uchun kelyapti. Albatta, bunaqa o'quvchilarga qo'limizdan kelgan barcha imkoniyatlarni qilib beramiz. Ularga mos ravishda dars o'tishga harakat qilamiz. Qiynalgan joylari bo'lsa albatta ularga yordam beriladi. U dars paytida bo'ladimi, darsdan tashqarida bo'ladimi, farqi yo'q. Har qanday holatda ham o'rganishlari uchun rus tilini o'sha yaxshi tushunib, ravon gapirishlari uchun qo'limizdan kelgan barcha yordamni beramiz. To'lov vaqti qisqa bo'ldi. Men o'sha orada o'sha karantin vaqtida ichki ishlar sohasida ozgina ishlaganman. Start 21 o'quv markaziga kelguncha. Aslida karantin boshlanguncha ham o'quv markazida ishlagandim. Keyin karantin davrida ozgina to'xtadik va o'sha karantin davri mobaynida ichki ishlar sohasida ozgina ishlagandim. O'sha ishlagan paytimdagi formadan qolgan bosh kiyim. Moshinada esdalik uchun turgan. Endi hozir yo'q. Agar lotereyada juda ham katta summa yutadigan bo'lsam, birinchi o'rinda bunday muvaffaqiyatga erishganim uchun ehson qilardim. Keyin o'zimni yoki o'sha oilamni, yaqinlarimni ehtiyoj uchun kerak bo'lgan narsalarga sarflardim. Hop, oxirgi o'qigan kitobim, endi men rus tili o'qituvchisi bo'lganim uchun rus adabiyotiga oid kitoblar ko'p o'qiyman. Taras Bulba degan kitob o'qidim oxirgi marta. Undan olgan xulosa shunaqa bo'ladiki, undan olgan xulosa insonni mardligi, jasurligi va o'sha vatanga bo'lgan sadoqati, mehr muhabbati va birodarlik his tuyg'ulari saqlanib qolishi shunaqa xulosalarni olganman o'zim. Эти эмоции невозможно объяснить словами. Много лет назад, когда я стал студентом, последний раз я чувствовал именно эти эмоции. Очень большие. Bo'sh vaqtimda ko'pincha o'zim yoqtirgan kino ko'raman, albatta, va adabiyotga oid bo'lgan bitta asar o'qiyman. O'zimni o'rta miyona holatdagi haydovchi deb hisoblayman, chunki moshina minishni boshlaganim hech qancha bo'lgani yo'q, bor yo'g'i 2 yildan o'tdi. Start 21 o'quv markazida o'g'il bola o'qituvchilar uchun futbol uyushtiriladi bir haftada bir marta. Ana shu yerda barcha o'qituvchilarimiz borib birgalashib futbol o'ynaymiz. Meni amplam darvozabon. Gavdamga yarasha. Gavdamga yarasha. Hayotimda jiddiy ta'sir ko'rsatgan inson bu albatta birinchi o'rinda otam. O'zimni otam bo'ladilar. Chunki juda ko'p maslahatlarni men dadamdan olaman. Qiynalgan paytlarim, siqilgan paytlarim yoki jumboqqa kirib qo'ygan paytlarim yo'l topishim birinchi o'rinda otamdan maslahat olaman. Va undan tashqari onam borlar har doim. Hamma vaqt yordamga shay turadigan, yolg'iz atib qo'ymaydigan va har doim nima yordam kerak bo'lsa, ayamasdan yordamlarini beradigan, kerak bo'lsa ishlaridan qolib bo'lsa ham mana shu yordam berishga harakat qiladigan onam ham borlar. Mana shu ikkita shaxs meni hayotimda juda ham katta o'zgarishlarimga sababchi bo'lgan shaxslar hisoblanadi. Xo'p, men ja unchalik qattiqqo'l emasman, lekin talabchanlik bor va o'z ishimga mas'uliyatli. Men qayta qayta ko'radigan kinoyim Vlastelin kolets degan kino bor, ya'ni Uzuklar hukmdori. Ana shu kinoni ko'pincha qayta qayta ko'raman. Tarixiy kino. U kinoda menga ta'sir qilgan joylari juda ham ko'p. Ya'ni sadoqat, vafodorlik, vatan uchun kurashish, kerak bo'lsa vatan uchun o'zini jonini ham berib
oxirgi marragacha yetib borish joylari juda ham yoqadi menga. Bu yerdagi qahramonlarni jasorati ham juda ham yoqadi menga. Shuning uchun bo'sh qolsam ko'pincha o'sha Yevropa kinolaridan aynan shu kinoni qayta qayta ko'raman ko'pincha. Hop, 2013 yil va 2014 yillarda harbiy xizmatga borganman. 1 yil davomida xizmat qilganmiz. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahrida xizmat qilganman. Artilleriya qo'shinlari brigadasida. Armiya haqida aytadigan bo'lsam, armiya hayot maktabi deb aytilgan so'zni armiyaga borgandan keyin tushunganman. Haqiqatdan ham hayot maktabi. Birinchi o'rinda qiyinchilik. Qiyinchilikka chidashga o'rganasiz va o'zingizda o'sha miyangizda aylanib yurgan savollarga javob topasiz ana shu yerda. Va hayotdagi o'rningizni aniq mustahkamlab olish imkoniyati bo'ladi u yerda. Ko'p narsani o'rgatadi harbiy xizmatda. İş vaqtiga har doim ham amal qilish imkoniyati bo'lmaydi, chunki ba'zida erta kelish kerak, ba'zida erta ketish ham kerak, ba'zida esa belgilangan vaqtdan kechroq ham ketish kerak. Bu o'sha qo'yilgan vazifaga, o'sha kunga belgilangan rejani tugashiga bog'liq. Agar o'sha kunga belgilangan reja tugasa, tugagan vaqtda ketiladi. Hop, ishdan kechroq ketishim sababi o'sha kungi ishlarim hammasini tugatib, ertangi kunga o'tishim kerak bo'lgan darslarning barcha materiallarini qaytadan ko'rib chiqib, tayyorlab, o'qib chiqib, tartibga solib, kerak bo'lsa chiqarib ham qo'yib, materiallarni keyin ketaman. Men ishga bo'lgan motivatsiyani birinchi o'rinda o'quvchilarimdan olaman. O'quvchilarimni natijasidan olaman va ularni o'sha darsga bo'lgan munosabatidan olaman. Shaxsiy hayotimga oid bo'lgan savollar berilishidan qo'rqqanman. Xayrlashib qo'yaman. Barchangizga savollaringiz uchun va e'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga xayr.